Abdurrahim Ötkör şiirlerinden Ömür menzilleri. Ömür menzilide istab g'uborsiz chin haqiqatni. Qalandlarda kezib yurdim, chekib ming bir mushaqqatni. Va lekin yo'q ekan tuz yo'l tepishda ushbu maqsadni. Dilbar bayon aylay sana bu haqda suhbatni. Tug'ilgan ikki mo'mindan o'tib 58 yil. Yakunlash soati yetdi umrni amdi astoydil. Nazar solsam besib o'tgan yo'limga bo'lmayin g'ofil. Aqur ko'z yoshlarim go'yo bo'lib eritish va yokinim. Jahonda chekmagay hech kim meningdek ko'p mushaqqat. Ya haqqa atmidim qulluq, ya algi qilmadim xizmat. Beg'imga ko'z yetib keldi, qo'limdan ketdi ko'p fursat. Hamisha o'rtaban dilni yelinjab bir alam hasrat. Azoblaydu kechayu kunduz qilur jonimni bitoqat. Ravodur qanchalik qilsam o'zimga do'q malomatni. Onu yurtum berib oq sut beqib o'stirdi ming asrab. Avaylab maysidagi har tong chechib boshimga zar obtoq. Berib til ham aql idrok qatorga qo'shdim yo'l boshlab. Qanoti ostiga oldi eg'ir kunlarda ming-minglab. Nechukmu yondurarman bu analiq mehr shafqatni. Bahorni kuylishar qushlar chig'ida har sahar damda. Nemishqa bo'lmasin bir his tirik farzand odamda. Vaholanki ado bo'lmas hisobsiz qarz bu zimmamda. Hamon qaynamdu hasratlik pushaymon obididamda. Ömürni zoya qilma sen elib mendan bu ibratni. Xiyolim dengizi tinmay teshib ming choy qilib qaynoq. Kechalar oz yumib ko'zni va gohi tonggacha uyg'oq. Chiqardim bir yakun oxir ömür manzilidan shundoq. Ömürdur bir kurash emastur o bizga ovunchoq. Yo'latma ey ko'ngil amdi o'zingga zarra g'aflatni. Fikr daryosiga qancha teran cho'mgan siri har tun. Ko'ngilning kirlari yuyuldi shuncha tarqidi afsun. Va lekin jon kitobga qo'shildi 100 tuman mazmun. Şükür kim qo'g'lidi mangu yo'ruq tong qora zulmatni. Tug'ilgan har bovoq yig'lab tusharmish yerga odatdir. Ajal kelsa kishi yig'lab ketarmish yana hasratdir. Va lekin yig'lamay ketgan kishilar bor ham albatta. Ki sharmanda qilib o'limni jangovar sabda. Ne yanglıq baxit edi bizga gar topsaq shu fursatni. Yetib ko'z so'g' shamol takkach g'azon bo'lgan kabi yaproq. Ömür manzilida oxir bo'lurmiz bir dova tuproq. Bu tuproqda o'nar ba'zan tikan va yoki xunuk qamqoq. Echilg'ay ba'zida gullar chechib xush atrini har yoq. Demak har kim berur shaxsan umrga o'zi qimmatni. Tafakkur ko'zli boqsang agar olamga bir karra.
Əməsdur xali hikmətdin və hətta ki həsəl hərə. Kömülü çığda tinmay tapır öz əcridin mərrə. Kişi kim bilsə bu bəlkim xəzinə sırıdın zərrə. Fikir qil həm düşən ögən bu canlıq sırrı hikmətni. Bilib yetken siri insan hayatның sirrini köprək. Köngül roşanlaşıp andın düşəngəy özini xopraq. Misal qarğı neçük bilsin qoyaş qandaq o ay qandaq. Bilur amma gödək hətta neçikdir gül neçik yapraq. Demek ki mərifəttin can tapır aqlu paraset. Ölümni oylasa her kim bilur öz zatini andın. Toğulmaq sonra ölməklik ayandır həmmige aydın. Lekin nər qaçan qandaq ölməkni kim bilur aldın. Yeşilməs bir tügün boldu bu mavzu davri davrandın. G'animat bil odami zotqa birer tuhfa va xizmat. Jahon boqi emas, Luqmon chig'ida topmadi darmon. Misoldur Rumi İskender ve hatta erki Chingizxon. Kelib ketmek bilan mashg'ul jahonga behisob karvon. Kelar inson ketmigi bilan faqat xalqla surar davron. Ömür menzilidin nihayet tapdım ushbu haqiqat. Ömür erur bir sham tugar albatta ko'ygancha. Aşar qadrlikin shuncha erib jismi tugigancha. Ko'rinki oshiqi parvon ko'yib ishqida ming-mingcha. Tasadduq aylidi jonni kecha sham nuriga shuncha. Ömür menzilida koshki kishi topsa shu qismatni. Kishi qismatni bilmaydi, so'rab hatta Suhaylidin. Tapır izzat veya külpat ko'ngilning zavqi maylidin. Nima tarsan shuni olmoq bo'lur o'z xuyi paylin. Na bo'ldi holi Fir'avnning takabburlik tupaylin. Uruqni tanlamay chatsang tikan basqay siroatni. Bayon qilganlarim garchi dengizdin tamchidir ammo namoyandir ki quyosh aksi bir tomchi suvdimi hatta. Muhammas algi yetkizsa ömür chinligidan ma'no. Mukofot shu idi men uchun emasman o'zgiga tashna. Ko'chatni tikkuchi mayli ko'rolmay o'tsa rohatni. 2019-yili 18-iyun. Mikrofon oldida Sadat.